Amedeus ijodkorlari barchani kirib kelayotgan yangi yil bayrami bilan muborakbod etadi. С Новым годом вас. O'tgan yili bizda yaxshi bo'ldi, deyapti. Rahmat. Qiziq. Comedy.uz rezidentlari bu safar sevimli muxlislariga qanday hangomalarni va'da qilishayotgan ekan. Alisher Uzoqovning kayfiyati yo'q. Xotinim hayli bormi? Uzoqdagi Oskardan vatandagi oltin gepard yaxshi azizlar. Adis Rajabovning esa nimadandir jahli chiqqan. Tushuntirman, Comedy.uz hazil, yangi yil to'g'ri, lekin uzr. Man ketdim. Bu ham mayli kuya, o'zbek estradasining mega yulduzi Ozodbek Nazarbekov juda mushkul muammoga duch kelgan ko'rinadi. Men haqiqiy Ozodbek Nazarbekov. Bu ko'z ko'rib quloq eshitmagan haqiqiy bayram tuhfasidir. Ko'zimga issiq ko'rinyapsiz. Ha, pechkani o'chirib qo'yaydi. Bo'ptasan? Bo'ptasan? Amerikani ketdim. O'tkazib yubormang. Comedy.uz 29 dekabr NTT oilaviy kanalingizda. Yangi yillaringiz muborak bo'lsin. NTT telekanalida yangi yil bayrami. Bosh homiy Pepsi. Pepsi bilan har kuni bayram. Axborot hamkori Darakchi gazetasi yangi yilda biz bilan bo'ling.